Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi yangiligimiz yana siz uchun. Shahrimizning qoq markazida joylashgan ushbu xonadonimiz sotuvga qo'yilgan. Bu xonadonimizning afzalliklari juda ham, juda ham ko'p. Sababi bu xohlagan joyingizga bemalol yayov borishingiz mumkin. Bu xonamiz boshqa xonalarga nisbatan oldingi xonalarimiz ichkarima-ichkari bo'lgan bo'lsa, bu xonadonimiz alohida-alohida joylashgan proyekti. Ko'rib chiqishingiz mumkin. Kimda kim bu xonadon sohib-sohibalar bo'lmoqchi bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. To'liq ma'lumotlarni shunda aytib o'tamiz.